Yo, o'rtoqlar, nima gap? Yangi videoga xush kelibsizlar. Bugundan savdoga qaytaman va bugundan boshlab har kunga o'zim olib boradigan real shotdagi savdoimni zapis qilib, uni razbor qilib, obzor qilib sizlar bilan bo'lishib, kanalimga joylab borishga harakat qilaman. Xo'p, hozir bo'lsa oltin tovarni bir kunlik time frame'da, ya'ni bir kunlik yaponskiy shamlari kotirovkasi asosida ko'rib turibmiz va oltin hozirgi video yozilayotgan danli momentda 2998 narxda turibdi va soat bo'lsa 17:38. Bugun 14-mart va haftaning oxirgi savdo kuni juma kunida turibmiz. Xo'p, mana ko'rishimiz mumkin 2999 narxida turibdi, deyarli $3000 va agar 1 soatlik time frame ga oladigan bo'lsak, bir necha soatlar avval oltin tovari, oltin kotirovkasi $3000 da ham birinchi marta umri davomida birinchi marta zabt etganini ko'rishimiz mumkin. Bu degani all time high. Bir vaqtlar endigina tradingga kirib, endigina savdo qilishda o'rganib yurgan vaqtlarim. Davaycha bir kunlikda qaraymiz. Oltinning narxi mana bu atroflarda yurar edi. Buni men juda ham yaxshi eslayman. Chunki u paytda bir ikki marta sliv qilgan bo'lishim yoki normaliy zarar qilgan bo'lishim mumkin. Balkim shuning uchun. Balkim birinchi daromadlarimni qilganim uchun ham esimda qolgan bo'lishi mumkin. Tak. Birinchi men savdoga kirib kelgan paytlarim mana bu atroflarda narx yurgan edi. 21-yilda sentyabr oylari ekan. Va ana o'sha paytlarda 1700, 1800 va daji 1600 larga ham narx tushgan paytlar ekan. U paytlar men hech ham o'ylamagandim. Bir necha yildan keyin oltin $3000 ga chiqadi deb. Va ko'rib turibmiz, trik bo'lsa ko'raveramiz ekan, mana oltin $3000 atrofida yuribdi. Xo'p, aytib o'tganimdek, bugun savdo qilamiz. Savdoimizni albatta doimgidek oltin tovarida amalga oshiramiz. Xo'p, endi bo'lsa davaychi texnicheskiy yontoshishni boshlaymiz. Xo'p, ras agar oltin all time highda turgan ekan, bu degani biz ko'rib turgan yagona resistance mana bu yerda joylashgan. Yagona resistance 1 soatlik time frame da mana shu yerda ko'rishimiz mumkin. 4 soatlik time frame da esa hali bir resistance men ko'rganim yo'q. Da to'g'ri, mana bu joyda bir martagina biz qizil shamni ko'rishimiz mumkin, ayiq shamni, lekin undan keyingi 4 soatlik shamni ko'radigan bo'lsak, yuqoriga chiqib mana bu shamni ham o'sha yevorganini va breakoutni ko'rishimiz mumkin. Va hozirgi candle, hozirgi sham agar mana shunaqa holatda yopiladigan bo'lsa va keyingi ochilgan sham pastga birinchi soya qo'yadigan bo'lsa, men buy olishim mumkin. Davaychi bir qator bir oylikka qaraymiz. Aslida bu bir oylik, bir haftalikda qaraydigan narsani o'zi yo'q, chunki ko'rishimiz mumkin bo'lgan yagona narsa bu oltinda yuqoriga qarab moshni harakatlanayotganligi. Davaychi bo'lmasa biz, ya'ni men shaxsan e'tibor berishim mumkin bo'lgan narsa bu bir kunlik time frame da. Kechagi kungi savdo kun yopilgandan so'ng moshni breakout ko'rishimiz mumkin. Mana bu joyda all time high bor edi va bu yagona resistance edi. Buni yorib chiqib ketdi va bugungi svecha ham hozircha buqa bo'lib turib, mana bu yerdagi sobiq all time high bo'lsa, endi narx yuqoriga breakout bo'lib chiqqandan so'ng narx yana qaytib kelganda o'zi bizga support vazifasini o'tash kerak. 4 soatlik olamiz, 4 soatlik time frame ga oladigan bo'lsak, vot. Biz hozir mana bu joydamiz. Bizga hozir mana bu joy muhim. Bizga hozir bu yog'i unchalik vajniy emas. Bizga vajniy holat mana bu yerdagi candle'larda qanaqa joylashganligi va bu yerda qayerda support bor, qayerda resistance bor, shuni to'g'ri aniqlashimiz kerak. Xo'p, bo'lmasa men bu yerda mana bu joy atrofida support ko'ryapman, ya'ni mana bu joyga narx birinchi marta erishgani, undan keyin yuqoriga qarab narx harakatlantirgani, vot mana shu joyda potensialniy qanaqadir support ko'ryapman. Bu joyda hali men resistance ko'rganim yo'q 4 soatlik bo'yicha. Da mana bu yerda bitta ayiq shamni ko'rishimiz mumkin, lekin bu ayiq shamdan keyin nimani ko'ryapmiz? Keyingi sham pastga tushib, soya qo'yib, yuqoriga chiqib, o'sha bu shamni yeb yutib olib, yopilganini ko'rishimiz mumkin va hozirgi sham ham yopilishiga 8 minut vaqt qolyapti. Agar hozirgi mana bu 4 soatlik sham ham buqa bo'lib, ko'k bo'lib yopiladigan bo'lsa, o'sha keyin holatga qarab buyga bir qanaqadir holat istab ko'rishim mumkin bo'ladi. Mana bu liniyani nimaga qo'yganman? Buni 1 soatlikda qo'yim kerak, adashmasam. Da, haligi boshda qo'yganimiz yagona 1 soatlikdagi resistance da ko'rishimiz mumkin. O'rtoqlar, xullas mana bu joydan sell olaman. Sell olib take profitini mana bu atroflariga qo'yaman. Xullas men sell bitim ochyapman, sell olyapman. Vot pastdan ochildi, biling. Xo'p, sell bitim ochdim. Take profitlarni mana bu atrofga qo'yib qo'yamiz, lekin bu yerda asosiy maqsad mana bu lowlarning yangilanishi. Mana shu lowlar yangilanmasdan oltin yuqoriga qarab o'smaydi degan shunaqa bir ojizona fikrim bor. Va bitimda ob'yomni ko'rishingiz mumkin. 20 lotda ochganman va balansimda $376,000 desam ishonmanglar. Bu prosta sentoviy hisob. Bu sent hisob. Xullas ko'ramiz, kuzatamiz va nima uchun sell bitim ochganimni keyin tushuntiraman. Aytganimdek, bu yerda maqsad mana bu lowlarning yangilanishi. Mana shu lowlar yangilanishi bilan men bitimlarni yopib yuborishim mumkin.
Savdoni bo'lsa doimgidek RoboForex'ni amalga oshiraman va agar sizga ham mana shu broker qiziq bo'ladigan bo'lsa, RoboForex rasmiy veb-saytini videoning izohida opisiyaniyasida qoldirib ketaman. Agar hali ham RoboForex'dan ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tish bo'yicha yangi qo'llanmani kanalimga joylaganman. O'ng taraf yuqorida kelib chiqadigan havolaga bosib, ana o'sha videoga o'tishingiz mumkin. Vot lovni bittasi yangilandi, endi ikkinchisi minimumda yangilandi. Endi bitimlarni yopib borsam ham bo'ladi. G'irs mana bu yerda birinchisini yopamiz va g'irs mana bu yerda ikkinchisini yopamiz. Mana bu yerdagi minimumlarni yangilab oldi. Xo'p, bo'lmasa trading viewga olamiz kadrni. Xo'p, nima uchun men bu yerda sil bitim ochdim? Xo'p, xullas men ko'rdim. 1 soatlik pastda yaxshigina bo'lib yopildi. Undan keyingi 1 soatlik ochildi va soya qo'ymasdan yuqoriga qarab harakatlandi. Va lekin 5 minutda qaraganimda mana bu yerda yaqinlashtirib qaraydigan bo'lsak, yangi ochilgan soatlik mana bu yerdagi minimumlarni yangilamasdan yuqoriga qarab harakat ketib qoldi. Shuning uchun mana bu atrofda bir buy bitim ochkim keldi-yu, mana bu yerdagi highlarni yangilanishiga, lekin pastdagi mana bu yerdagi minimumlar yangilanmasdan mana bunaqa holatda qolib ketganligi meni shubhaga soldi va shuning uchun prosta buy ochmadim. Va undan keyin mana bu yerdagi highdan razvorot olib narx pastga tushdi boshlaganda bo'ldi, всё. Oltin mana bu yerdagi lowlarni yangilamasdan yuqoriga qarab harakatlanmaydi degan menda xulosa bo'ldi va sell bitim ochdim va ishladim. Buni o'zingizlar guvohi bo'ldinglar. Hozircha aytishga arzigulik nimadir ko'rmayapman bozorda. Bugun $3000 ga narx erishganini hisobga oladigan bo'lsak, mojid mana bu minimumlarda bugun oltin yangilab yuborishi mumkin. Menimcha shu joyda savdo sessiyamni yakunlasam kerak va shu bilan birga videoda ham shu joyda sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Come on, get that money.